Bo'ldi endi, qadrdonim, eski patoloylarni buzib yuboradigan vaqt keldi. Xonadoningizga mana shunaqa tunukafon qiladigan payt keldi. Eng asosiysi, tarnovlar ham eskirib ketdi, bilaman, uyingizda. Chokidan suv oqib yotibdi. Tunukafoni bilan birgalikda bizga заказ qilsangiz, mana bunaqa choki yo'q tarnovlardan olib kelib xonadoningizga o'rnatib beramiz. Sizga ham shu xizmatlar qiziqmi? Quyidagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Xizmatlar hozircha vodiy bo'ylab amalga oshirilmoqda. Agar vodiydan bo'lsanglar, bemalol biz bilan bog'lansanglar bo'ladi, do'stlar. Xo'p, xizmatlarimiz, do'stlar, joyni kvadratiga hisoblanmaydi, ishlatilgan materialning kvadratiga hisoblanadi. Buni sababi, 100 kvadrat joyingiz desangiz, bu xonadonga 100 kvadrat ketmaydi. Sababi, tunuka bukilishi bor, qayirilishi bor. Shuni hisobiga joyingizning kvadratdan ko'payadi. Masalan, 100 kvadrat joyga примерный mana shu fasonlarda 170, 180 joyni eni uzunligiga qarab ketadi, qadrdonim. Agar sizni ham tunukafon xizmatlari qiziq bo'lsa, bemalol musofirda bo'lsangiz ham ekranda turgan raqamlarda Telegram, WhatsApplar ishlab turibdi. Sizni eng asosiysi, hech qanaqa narsaga ovora qilmasdan o'zimiz hamma narsalarimizni olib kelib, xonadoningizga xudo xohlasa mana shunaqa chiroyli tunukafонlarni qilib beramiz. Bu xizmatimizni Namangan viloyati Chust tumanida xudo xohlasa qilib berganmiz. Do'stlar, foydalangan ranglarimiz, o'tirib olsangiz tepa ham yaxshi ko'rinadi. Foydalangan ranglarimiz oq rang hamda мокрый rangdan ko'proq foydalanganimiz. Oq rang, мокрый rang hamda tillo ranglardan foydalanganmiz. Do'stlar, tunukafon qilgizmoqchi bo'lib o'ylanadigan payt tugadi. Endi сразу ekrandagi raqamni сохранить qilasiz, telefon qilasiz, xudo xohlasa o'zimiz kelib xonadoningizni o'lchamlarini olamiz. Xudo xohlasa mana shunaqa chiroyli tunukafonlarni qilib beramiz. Do'stlar, videoda o'tkazmasdan oxirigacha ko'rganlar uchun hammalaringga rahmat deb qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bu videoda albatta tunukafon qilgizmoqchi bo'lgan do'stlaringlarga jo'natib qo'yinglar. Hech bo'lmasa savob bo'ladi. Rahmat.